Вот это Jewel of Gurucha. Вақат қытайырлаймын. Indian Standard Time and African Standard Time. Hindistan va Afrika standart vaqtlari ikki xil. Belle. Belle. Bella, you know, Bella means like pregnancy. No. Biron kishi mast qiladigan ichimlikka qo'l tekkizgani yo'q. Nigeriyaliklar faqat mango lassi ichishdi. We are not yet married, but we are. Hali turmush qurmadik, lekin unashtirilganmiz. Biz 2014-yildan beri birgamiz. We met. Biz Keniyada universitetda o'qib yurganimizda tanishganmiz. Eng qizig'i, ikkimiz ham go'zallik tanlovida qatnashganmiz. Men yil bo'yi kutdim. Men uning sevgilisi ekanimni bilishgani yo'q. Biz ularni asta-sekin o'rgatib bordik. Kutilmaganda bu mening hind sevgilim deganida ular bo'pti, juda yaxshi deyishgani yo'q. He's from Nigeria. He is obviously African. U nigeriyalik, tabiiyki afrikalik. Bu narsani yashira olmaysan. Bu narsa oilam yoki do'stlarim uchun muammo emas. Buni bilardim. Otamga yaqinda aytdim. Buning uchun sal kutishga to'g'ri keldi. U buning ustida ishlayapti. Men uni shoshiltirayotganim yo'q. Men unga fursat berib, o'z shartlari bilan kelishini kutyapman. Our first Nigerian Birinchi Hind Nigeriya to'yi bizning to'yimiz bo'ldi. When we were planning this wedding, my mom made it. To'yni reja qilayotganimizda onam aniq qilib aytdi. Hind tarafi juda zo'r taqdim qilinishi kerak. Bunga rozi bo'lmaslikning iloji yo'q. Biz to'yimizning ikki madaniyat taqdimoti bo'lishini xohlaymiz. Of both cultures. You do a bunch of like choreographed dances. O'yin kulgi ko'p bo'ldi. Yaqinlarimiz va do'stlarimiz raqsga tushdi. Men jon oilasining ham ishtiroki ko'p bo'lishini xohladim. Ular kichik Nigeriya moda tomoshasini tashkil qilishdi. Nigerian fashion show. Kino bizga zo'r yangi g'oyalar berdi. Ayniqsa jollof biryani. Jollof biryani g'oyasi zo'r chiqqan. Menga juda yoqdi. Biz ham shunday qilamiz deb aytdim. Men vegetarianman. O'zimga mos yegulik topishim qiyinroq bo'ldi. Vegetarian option. Nigerian food without any meat. Go'shtsiz Nigeriya ovqati Nigeriya ovqati emas. Vegetarian bo'lish qiyin. People have opinions. Ayrimlar aytadi. Bunday bo'lmasligi kerak. Hindistonda shuncha yigit bo'la turib, nega hind yigitini tanlamading deyishadi. Why not an Indian boy? The start of our relationship. Boshida odamlar so'rashardi. Bu odam kim? Sen nimaga bu odam bilan yuribsan? Bunday gaplarga quloq solmaslikka ham o'rgandik. Ishonchim komil. Biz oxirigacha bunday munosabatga qarshi kurashamiz. Bu kurash bizning qo'limizdan keladi. The importance of learning about the other culture. Minute you say. Sen o'zingga shunday deyishing kerak. Men bu insonga uylanyapman. U meniki. Bu mening oilam, mening bir qismim. Men uni himoya qilishim, u haqda qayg'urishim kerak. Take care of it. Just humble yourself enough to learn. Hokisor bo'l va o'rganishga harakat qil. Imkoni boricha o'zga madaniyatni ko'proq o'rgan. Bu narsa munosabatlar yanada oldinga ketishiga, rivojlanishiga yordam beradi.